İctimai tarmoqlarga kirdingizmi va bir xabar tarqaldi. Unda aytilishicha Farg'ona viloyatida Dogbir Max'ni iste'mol qilgan chaqaloq vafot etibdi. Bu qanchalik haqiqat? Biz voqelikka oydinlik kiritish maqsadida Sherali aka yo'ldoshimizni studiyamizga taklif qilganmiz. Sherali aka, assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Bu xabarlar qanchalik haqiqat? Rostdan ham o'sha Dogbir Max'ni orqasidan mana shu chaqaloqimiz vafot etganmi? Hozir kunda aytib o'tganingizdek, shu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan narsadan xabarimiz bor. Bizda bir nafar bemor o'sha o'tkir buyrak yetishmovchilik bilan vafot etganligi to'g'ri. Lekin bu bemorda aynan shu Dogbir Max'ga yoki qaysidir preparatga bog'liqlik joyi yo'q deb aytsak, noto'g'ri bo'lmaydi. Chunki biz ish davomida bu kasalliklarni ko'rib kelyapmiz. Ikkalasini farqlab berishi mumkin alohida qilib. Dori vositasidan zaharlanish holatlari afsuski hozirgi kunda bizda ham mavjud, shu bor. Bunga asos qilib aytadigan bo'lsam, mana o'tkir buyrak yetishmovchilik kelib chiqadigan shakllari juda ham ko'p hozirgi kunda. Qon yo'qotish yoki zaharlanish, dori vositalarini dozasini ko'proq iste'mol qilish yoki qandaydir ximiyaviy preparatlarni bilmagan holatda ichib qo'yishlar. Buyrakni o'ziga bog'liq, buyrakdan tashqari sabablar bor. Mana hozirgi bolalarda orasida uchrab turadigan holatlar bizda yil davomida 15 ta 20 tadan tashkil qilardi o'tkir buyrak yetishmovchiligi. Bularning hammasida o'sha diareya bo'lib, ichi ketib, qayt qilish, istima chiqish, o'tkir respirator infeksiyalarining asorati sifatida kelib turardi. Hozirgi kunda mana bizda ham bir nafar bemorimiz bor. U o'sha Dogbir Max'ni pala partish berilgan. Sentyabr oyida kasal bo'lganda bitta vrach tomonidan tavsiya qilingan. Hozirgi kunda ota-onasi tomonidan sotib olib, bolaga berilgan. Bu 5 ml'dan 2 mahal 4 kun davomida berish o'z navbatida oddiy parastamolni ko'p berganda ham shunaqa buyrak yetishmovchiligi asoratlarni keltirib chiqarish ehtimoli bor. Narigi bemorimizga keladigan bo'lsak, unda sidik tahlillarini, hali bakteriyalik ekmasi deyiladi, shu tahlil qilindi. Bu ikinci sutkada sidik paydo bo'lgan davrga to'g'ri keldi. Shuni tekshirganimizda sidikni tarkibida ichak infeksiyalari aniqlandi. Agar zaharlanish holatlari bo'lsa, ularda ichak infeksiyalari aniqlanmaydi. Zaharlanish holatlarida birinchi sutkada shifoxonaga murojaat qilib kelganda jigar fermentlari bevosita ko'tariladi. İç ketdi bilan asoratlanib buyrak yetishmovchilik shakllangan turlarida jigar fermentlari keyinchalik o'sha sidik organizmda doimiy saqlanib qolishi, sidikni parchalanish mahsulotlarini jigarga ta'sir qilishi natijasida jigardagi o'zgarishlar keyinchalik rivojlanadi. Bu 10-chi sutkalarga to'g'ri keladi. Va yana bir bemorimizning ahvoli juda ham og'ir deb aytdingiz. Shifoxonaga kelgandan keyin 5-chi sutkasida IVL apparatiga olingan. Sababi o'sha nojo'ya ta'sirimi yoki o'sha qondagi machivina kreatinin deymiz, sidikni parchalanish mahsulotlari ko'paygandan keyin nafasida buzilish bo'ldi. Shuning hisobiga IVL apparati, ya'ni sun'iy nafas apparatiga o'tkazilgan. Hozirgi kunda biz markazlar bilan mana bunda Sog'liqni saqlash vazirligi ham bevosita bu holatlar bo'yicha nazorat qilib turibdi. Haqiqatan ham shu Dogbir Max ichganligiga asos borligi, bundan boshqa preparat bermaganligi, shundan keyin o'tkir buyrak yetishmovchiligi rivojlanganligini hisobga olib, mana hozirgi kunda respublikada milliy markaz tashkil qilingan, bundan xabarlarim bor. Shu milliy markazga bolamizni o'tkizganmiz, kecha olib borganmiz. Qon tomir, ya'ni gemodinamik respirator ko'rsatkichlari stabil holatda yetkazib bordik. Hozirda milliy markazda davom olajalan davom etdi. Sherali aka, maslahatlar uchun katta rahmat. Demak, hurmatli teletomoshabin, demak, sizni ham farzandingizda mana shu kabi holatlar bo'layotgan bo'lsa, albatta shifokor ko'rigiga boring va o'zingizni, farzandingizni sog'ligini o'ylang va har bir o'sha farzandingizni berilayotgan dorilarni albatta o'sha shifokorlar bilan maslahatlashgan holda berishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardik.